Assalomu alaykum. Siz bilan Expert Digest. O'simliklar karantini va ilmiy tadqiqot institutida fitosanitar xavfsizlikda ilmiy innovatsion texnologiyalar mavzusida xalqaro ilmiy texnik anjuman bo'lib o'tdi. 10dan ortiq mamlakatdan tashrif buyurgan ilm-fan vakillari bugungi kunda eksport-import operatsiyalarida fitosanitar xavfsizlikni ta'minlash borasida fikr yuritdilar. Hamkorlikda zararli organizmlarga qarshi ekologik xavfsiz kurash choralarini takomillashtirishga kelishib olindi. Yakuniga yetgan haftaning yana bir muhim voqealigi Sial Parij 2024 ko'rgazmasi. Unda O'zbekiston mahsulotlari uchun alohida pavilyon tashkil etilib, quritilgan mevalar, ichimliklar, dukkakli mahsulotlar va ko'plab boshqa turdagi oziq-ovqat mahsulotlari taqdim etildi. E'tiborlisi ko'rgazma doirasida manfaatli shartnomalar imzolandi. Ujet podpisanie kontrakta. Na mesti. 2024-yil yakunigacha bu kabi ko'rgazmalar hali ko'p o'tkaziladi. Yangiliklardan xabardor bo'lish uchun Karantin yangilikning rasmiy sahifalariga obuna bo'lishni unutmang. Xalqaro ko'rgazmalar mavzusiga keladigan bo'lsak, qadoqlash, qayta ishlash, oziq-ovqat, to'qimachilik, farmatsevtika, polimerlar va boshqa sohalarda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlari uchun navbatdagi xabar qiziqarli bo'lishi shubhasiz. 7-10 noyabr kunlari Eronning Tehron shahrida 6-chi Printing, Packaging and Processing xalqaro ko'rgazmasi bo'lib o'tadi. O'z mahsulotlarini jahon miqyosida tanitish istagida bo'lgan ishtirokchilar mehmonxona, ichki transfer, tushlik, B2B uchrashuvlar xarajatlari qoplab beriladi. Shuningdek, tarjimon xizmatidan ham bepul foydalanish mumkin. Xuddi shu kunlarda Turkiyaning Istanbul shahrida ham xalqaro ko'rgazma o'tkaziladi. Unda MDH, Yaqin Sharq, Afrika va Yevropaning bir qancha mamlakatlaridan korxonalar ishtirok etishi kutilmoqda. Oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi sohasida faoliyat yuritayotgan eksportyorlarimiz uchun bu xalqaro maydonda hamkorlikni kengaytirish imkoni degani. Shunday ekan, imkoniyatdan foydalanib qoling. 6-7 noyabr kunlari esa Polsha poytaxtida Future Private Labels Expo xalqaro ko'rgazmasi bo'lib o'tadi. Oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari yo'nalishidagi tadbirda sohaga oid kompaniya vakillari ishtirok etishi kutilmoqda. O'zbekistonlik tadbirkorlar ham mazkur ko'rgazmada ishtirok etishlari mumkin. Ko'rgazmalar haqida to'liq ma'lumot olish uchun markaziy ekspert shtabiga murojaat qiling. Fransiya mavzusiga qaytamiz. Parij ko'rgazmasiga tashrif doirasida o'simliklar karantin va himoyasi agentligi direktori Ibrohim Ergashev, Yevropa va O'rta Yer dengizi o'simliklar karantini himoyasi tashkiloti EPPO bosh direktori Nika Horn bilan uchrashdi. Muloqotda dolzarb masalalar muhokamasi bilan bir qatorda o'simliklarni himoya qilish vositalari, xususan pestitsidlar qo'llash yo'nalishida ishchi guruhning navbatdagi yig'ilishini 2025-yil Toshkent shahrida o'tkazilishi kelishildi. Bu esa mamlakatimizda fitosanitariya sohasida ilg'or tajribalar qo'llanilishi jadallashtirishga yordam beradi. Fransiya karantin xizmati oziq-ovqat bosh boshqarmasi rahbari Emmanuel Cohen bilan uchrashuvda esa hamkorlikni rivojlantirish, mutaxassislar malakasini oshirish, raqamlashtirish masalalari muhokama etildi. O'zbekistonda yetishtirilgan meva-sabzavotlar eksport hajmini oshirish uchun Fransiyaning fitosanitariya bo'yicha import talablari o'rganildi. Shuningdek, mamlakatda meva-sabzavot va oziq-ovqat importi bilan shug'ullanuvchi yirik korxonalar yuzasidan ma'lumotlar almashildi. Bu degani, markaziy eksport shtabi mutaxassislari importyorlar bilan aloqa o'rnatib, o'zbekistonlik tadbirkorlar uchun yangi hamkorlar topishga yordam beradi. Hududlarda kuzgi raskopka ishlari boshlab yuborildi. Har yili zararli organizmlar tufayli hosilning qariyb 35-40% yo'qotilishi kuzatiladi. Kuzgi raskopka tadbirlari esa kelgusi yil uchun tahlillar tayyorlashda qo'l keladi. Jarayonlarning eksport bilan bog'liq tomonida shundaki, sifatli tahlil natijasiga ko'ra yer egalari zarur agrotexnik tadbirlarni bajargandan so'ng eksportbop mahsulotlarni yetishtirishga tayyorgarlik ko'rishlari mumkin bo'ladi. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidagi korxonalardan biri tomonidan 10dan ortiq sarxil mevalar tabiiyligini saqlagan holda quritilib, MDH davlatlariga eksport qilinmoqda. Mahsulotni eksportga tayyorlash jarayonida uning fitosanitar holati o'rganilib, ehtiyoj tug'ilganda zarar kunandalariga qarshi kimyoviy ishlov berilmoqda. O'zbekiston mahsulotlarini onlayn platformalarda joylashtirib, hamkorlar topish imkoniyati kengaymoqda. Buning uchun AziExport platformasi ishga tushirildi. AziExport bu qishloq xo'jaligi hamda oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirish va ishlab chiqarish bilan shug'ullanadigan mahalliy eksportyorlarni xorijiy hamkorlar bilan bog'lovchi platforma bo'lib, uning asosiy maqsadi O'zbekiston kompaniyalari uchun eksportni qulay va samarali qilishdir. Onlayn bozorda taklif etilayotgan mahsulot haqida to'liq ma'lumot tayyorlab, ularni platformaga joylashtirishning o'zi kifoya. Dastur faoliyat turi, yo'nalish va taklif talabga qarab xaridorlarni o'zi topib
javob beradi. O'zbekistonda yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksport hajmini oshirish maqsadida karantin yangidagi inspektorlar tomonidan hududlarda monitoring olib borildi va eksportbop mahsulotlar yetishtirish salohiyatiga ega dehqon, fermer xo'jaliklari, bog'lar to'g'risida ma'lumotlar jamlandi. Dastlabki monitoring natijalariga ko'ra 12 ta hududda organik mahsulotlar yetishtirish mumkin. Xalqaro namunadagi sertifikatga ega eng katta maydon Qashqadaryo viloyatida bo'lib, organik, global, GEP va ISO sifat sertifikatlariga ega mahsulot yetishtiruvchi agroklasterlar, fermer va dehqon xo'jaliklari hamda tadbirkorlik subyektlari soni jami 59 tani tashkil etadi. Xalqaro sertifikatga ega korxonalarning aksariyatida organik paxta va g'alla hamda dorivor o'simliklar ekilmoqda. Koreya Respublikasi hamkorligida O'zbekistonda uzumning yangi navi yetishtiriladi. Bu haqda Karantin agentligida Koreya Respublikasining TNC Global Group kompaniyasi vakillari bilan uchrashuvda ma'lum qilindi. Ushbu kompaniya qishloq xo'jaligida yangi navlarni yaratish, eksportbop mahsulotlarni yetishtirish bilan shug'ullanadi. Kompaniya mutasaddilari O'zbekistonda ishonchli hamkorlarni topishni maqsad qilgan. TNC Global Group direktori mamlakatimizda ochiladigan bog'larda ilg'or tajriba asosidagi tizimni yo'lga qo'yishni rejalashtirganini ma'lum qildi. Siz Expert Digest tomosha qildingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.